Xotinning so'zidan chiqa olmaydiganlar. Oila nima deydi? Oilasida gap o'tmaydiganlar. Yomon bo'ladi, palonchi xolam aytdi desa qilaveradi. Ey palonchi xoling dumdan o'p cho'palonchi xoling. Domlalar aytib turibdi, isrof bo'lsa palonchi xolaning gapiga kiray. Yomon bo'lar ekan shuni qilmasak, yomon bo'lar ekan. Nima bo'ladi so'rayinda, aytib bera olmaydi, to'lkim aytib bera olmaydi. Barcha musofirlarimiz uchun ajoyib yangiliklarimiz keldi. Davlatim otam, jannatim onam nabori. Ushbu naborimizda arabcha hamda kirilcha Qur'on kitoblar, mushkambar, zamzam suv va ajoyib tasbihlarimiz mavjud. Pastki qismida yumshoqqina joynamozlari bor. Ushbu ko'rib turgan barcha islomiy sovg'alarimizni O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Murojaat uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Dastavka xizmatimiz mutlaqo bepul. Solih amallarning eng ulug'laridan shubhasiz nikoh. Balog'at yetgan qiz yigitlarni nikohlab qo'yishlik ulug' savob ishlardan. Birodarlar, hozirgi kunda uylanishlik oson emas. Yildan yilga qiyinlashib boryapti. Kerak emas urf-odatlar, kerak emas sarf-xarajatlar, bir so'z bilan aytganda isrof ko'payib boryapti. Mana shu ma'ruzalarda eshitayotgan, masjidlarimizga kelayotgan hojakalarimiz ham qilyapti o'sha narsalarni. Shu isrofni ko'pligidan to'y qilish, uylanish, turmush qurish qiyinlashib boryapti. Kim aybdor bunga? Erkaklar aybdor. Chunki topib kelib xotinni qo'liga berib qo'yib, xohlaganini qil deyaptimi? Erkak aybdor. Bu xotinning so'zidan chiqa olmaydiganlar. Oila nima deydi? Oilasida gap o'tmaydiganlar. Yomon bo'ladi, palonchi xolam aytdi desa qilaveradi. Ey palonchi xoling dumdan o'p cho'palonchi xoling. Domlalar aytib turibdi, isrof bo'lsa palonchi xolaning gapiga kiray. Yomon bo'lar ekan shuni qilmasak, yomon bo'lar ekan. Nima bo'ladi so'rayinda, aytib bera olmaydi, to'lkim aytib bera olmaydi. Oyatdan, hadisdan dalil aytayotgan payg'ambarlarning vorisi bo'lgan ahli ilm ulamolar gapirsa gapini olmaydi. Bo'lmaydi ekan deydi. Xotinlarni diviziyasi hujumga o'tadi to'y qilayotgan paytingizda. Mana qilmaymiz, mana qilmaymiz desiz, ayol kim yashlar itirab keladi? Ayollarda o'sha urug'da taqashadi sizni. Qilasan, bitta o'zingizsiz. Tura olmaysiz, yiqitishadi. Agar dinga suyangan bo'lganingizda, qarindoshlar, xush kelibsizlar, mana to'rimiz sizlarniki. To'y qilyapmiz, mehmon bo'lib ketinglar. Pulni men topyapman, bola meniki. Manaqa to'y bo'ladi. Xolasanglar, mana bo'lmasam katta eshik, devor olmaydi. Hindisa qarindosh urushlik uzilib qoladi unda deydi. Agar ma'siyat uchun qarindosh urushlik qilishlik kerak bo'lsa, buni uzish kerak. Araq qo'ymasang, sen ziyofatingga kelmaymiz deyotgan bo'lsa, yig'ishtirish kerak unga qarindoshni deydi. Erkaklar, qo'lingizga rolni olinglar. Men aytgandaqa bo'ladi deylar, chunki sizlar eshak emassizlar, pulni topib qiynanib, 6 oy, 7 oy, 1 yil Rossiyada ishlab kelib turib, 3 kunda sarda yana ketyapsizlar. Erkaklar, qo'lga olinglar, sovchilikni ham qo'lga olinglar, o'zingizlar hal qilinglar to'yni. Oson to'y qilish, oson. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qizi Fotima Zahroni Ali ibn Abi Tolibga berganda nimasi bor edi Alini? Abu Bakr so'rab keldi Fotima onamizni payg'ambarimizdan. Yo'q dedi. Umar ibn Xattob so'rab keldi. Yo'q dedi. Aliga berdi. Siz bormaysizmi deydi. Ha, Abu Bakrga bermagan, Umarga bermagan, menga beradim. 22-23 kirgan yigit edi. Ya siz Rasulullohdan amakivachasiz, islomga birinchi kirgansiz, kirib so'rang beradi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga o'zi sovchi bo'lib kirdi. Kirib Rasululloh birinchidan, amakivachchasi ikkinchidan. Rasululloh uyda katta bo'lgan. Men shu Fotima haqida bir o'ylab ko'rgandim deb qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xush kelibsiz, safo kelibsiz dedi. Boshqa gap bo'lmadi. Chiqib ketdi. Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Bilmayman nima bo'lganini. Ha nima dedi? Ha xush kelibsiz. Ha bo'ldi, qulluq olsin, sizga bitta gap ham yetardi. Qaranglar, hech narsasi yo'q Ali ibn Abi Tolibda. Orada bir necha kun o'tdi, payg'ambarimizdan javob bo'la olmaganida, payg'ambarimiz o'yda turganida 3-4 ta sahobalarga eshitirib, kecha Rasulullohning qizini so'radim. Nima deganini bilmadim dedi. Shunda payg'ambarimiz chaqirib beki dedi. Nimang bor dedi. Hech narsam yo'q dedi. Men hadiya qilgan xutomiya savot qani dedi, bor dedi. Olib kel shuni dedi. Usmon ibn Affonga berdi, olib borib sotdi, shuni puliga to'y qilib berdi.
2 kilo mıydı, 3 kilo hurmadı ortaya koydu. Mahrige 400 miskal kümüştü verdi. İki de canlıydı. Hamza ibn Abdülmuttalib soyup, toyku verdi. Ali ibn Abi Talib'ke, Fatime-i Zahra'nı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, siz bilen biz kıladığınız ziyafatta, ondan bir çıkımı bilen verdi nikahlar. Yani üyüyemiyor o köy obaları. Peygamberin mescidinden uzarak caydaki bir caydaki kvartira verişti. Hayır, doğru bu davullarda. Şuna bugün eken indi. Hazır yerine buna deseyiz, bari bir hatımlar demek miydi? İşte ne öyle, buradalar şuna kadar kısa buladı. Fakat erkekler halkılış gereği bunlar sen. Peygamberimiz etkenler, kim nikahını yengil kısa, bas o zinanı ağır kıttı. Kim nikahını ağır kılsa, bas o zinanı yengil kıttı. Çünkü şuna kadar cinnikette, ürfadatlarda, israflarda öyle topup, toyda, nikahda ağır kılıyorkenler, kıyamet günü de cevap verişen. Ve bana şu hatınlarında talebe gelen bebeyken erkekler hem cevap verişen. Ünlü olmak o büyük bir tüballer, yaş falan yaş gibi varım. Kızlar durmuş ki çıkama yaptı, ıkım çıkındı köplü giden. وَاَنْكِهُ الْاَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِح۪ينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ اِنْ يَكُونُ فُقَرَا يُغْنِيهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللّٰهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ Öz aralarınızdaki tül, beyvelerini, hem de kul ve çörelerinizle yakşılarını üylendirirler. Eğer onlar kembeğal bulsalar, Allah onlarını öz fazl-ı kerime bilen bay bir hacet kılır. Allah fazl-ı kerime kin bilgücü bulgen zattır. Allah da onu üylep koyuler diye yaptı. Ve enkihul ayame minkum. Aralarınızdaki tül beyç aralarını, beyvelerini, hem de kul çörelerinizle yakşılarını üylendirirler. Büyürü yaptı Allah da Allah. Çünkü buradalar, nikahını kayın buluşurken cinni hızlarımız koşulursa bari koşulaylık. Şu bok geçsin şu toy. Cinni ketine sırada yok buluşurken eğer cinni hizmet bulsa kıpoyaylık. Maşinamız bilen mi yok ki bir maslahatımız bilen mi? Çünkü Allah da Allah'ın büyürüğü bu. Bu fasatke tolup dururken, fitneke tolup dururken zamanda buradalar atıraftaki hemen arsa insanlarda şahvatke çakırıp durdu. Bana şimdi bir vaktilerde Mumun yiğit, mumuna kızlardı nikahlap koyuşlar, şüphesiz uluk amallardan hesaplanır buralarla. Çünkü toyla diye engel kılıçlık gerek. Turmuş kuruşluğu da şart şaraitlerine engel kılıçlığımız gerek olur. Ve ta'avanu alal birri ve takva ve la ta'avanu alal ismi vel udvan. Yakşilik ve takva yolu da hamkarlığı kılınız. Günah ve hadden aşış yolu da hamkarlığı kılmanız. Allah'tan korkunuz, şüphesiz Allah'ın azabı katkıdır. İşen oraylar, bizi halklarını toyu insopya kese, hemen asası insopya keledi. Toyu insopya kese, hemen asası insopya keledi. Bir yılda bir metre barıp damalıp gelip pul aşağıdı. Bir yılda bir metre barıp benimse gibi sanatörge barıp damal gelip pul aşağıdı, vakti aşağıdı. Fakat onarsa gibi nemege vakti yok, nemege pul yok. Ahlaki terbiyedeki hatarlı törtte nokta. Ahlaki terbiyedeki en hatarlı tötte nokta. Yalgançilik, uğurlik, sökünüşlik ve tabiatını buzuluşu. Kişi tabiatını buzuluşu, fiilini aynışı. Bana yalgançilik hakkında sohbet kılamız. Koyan vaktimizde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve Müslümanlar rivayet kılınan hadiste Abdullah ibn Amr ibn As'tan şunu da merhamet kıladılar. Arba'un men kunna fihi kana munafiqan halisan. Kimde quyidagi 4 ta sifat bo'lsa, to'ralasi ham bo'lsa, xolis munofiq bo'ladi. Fa man kanat fihi khislatun minha kanat fihi khislatun minan nifaq. Mana shu 4 ta sifatdan kimda bittasi bo'lsa, demak munofiqlikda mana shu bir xislati bor. Hatta yada'aha. To shu xislatni qo'ymagunicha. Idza tumina xona. Agar omonat qo'yilsa, xiyonat qiladi birinchi belgisi. Va idza haddatha kazaba. Gapirsa yolg'on gapiradi. Va idza ahada qodara. Ahdlashsa, ahdini buzadi. Va idza xosama fajara. Agar arazlashib qolsa birov bilan ochiq dushmanchilik qilishga o'tadi. Kimda shu to'rtta sifat bo'lsa, to'ralasi ham bor bo'lsa, bu odam xolis munofiq. Toza munofiq degani. Endi kimda bitta sifat bo'lsa, munofiqlikda bir qismi bor. Bu munofiqlik haqida bu munofiq deb aradi ukalarimiz. Shoshmaslik kerak bu. Chunki nifoq
Qayerda bo'ladi? Qalbda bo'ladi. Nifoq qalb kasalligi. Buni faqat Alloh taolo biladi. Ammo aytamiz, mana odamda munofiqlikni mana sifatlari bor deb aytamiz. Ammo munofiqni hukm qilmaymiz. Qalbni kim biladi? Alloh biladi. Bizga mana shu hozirgi mavzuimizga taalluqli qismi voyda hadasa kadaba. Yolg'on gapiradi. Bir birodarimiz ko'p mehnat mashaqqatlar evaziga bir bolasini tarbiyasi bilan shug'ullanib, rostgo'y qilib tarbiyaladi. Yolg'on gapirmadi, yolg'onga o'rgatmadi bolalarni, rostgo'ylikka o'rgatdi. Ota-onasini ziyorat qilgani borishdi, boshqa shaharda yashashardi. Kelganida haligi kenja bolasi ozgina to'polon qiluvdi. Buvisi aytdiki, yig'lamasang, kechpayt birga boramiz dedi. Kechpayt bor, ishandi, yig'lamadi, jim bo'lib qoldi. Kechki payt hali bola kiyimlarini kiyib, chiroyli bo'lib tayyorlanib, buvisini oldiga kelsa, ketishlikdan asar ham yo'q. Siz yolg'onchi ekansiz dedi. Yolg'onni ota-ona o'zi o'rgatib turibdimi? Hech qaysi muallimiga foyda bera olmaydi. Buni ko'rib bola buvisiga siz yolg'onchi ekansiz dedi. Yolg'onchi. Bu odamga Alloh taolo nazar qilmaydi. Unga gapirmaydi. U uchun alamli azob bor. Birodarlar, Allohga qasam, bolaga berilgan va'dani bajarmaslik tarbiyadagi eng katta xatolardan. Bolaga berilgan va'dani bajarmaslik tarbiyadagi eng katta xatolardan. Va'da berdingmi, bajar. Kelding, dada olib keldingizmi deb chiqdi. Esidan chiqib qoldi. Habobda etak yo'q. Shart qayting orqaga. Borib erikmasdan olib keling. Modomiki bolangizning tarbiyasini buzishni xohlamaydigan bo'lsangiz. Bolangizning tarbiyasini buzishni xohlamasangiz, va'dangiz ustida turing. Avval va'da bermang agar qilmaydigan bo'lsangiz. Chunki va'da berib turib bajarmasangiz, bolaga amaliy suratda yolg'onda o'zingizni o'rgatdingiz. Amaliy suratda berilgan dars hech qachon esdan chiqmaydi. Amaliy suratda berilgan dars hech qachon esdan chiqmaydi. Bolangiz indamay qo'yaveradi, bajarmasangiz. Dada siz yolg'onchi ekansiz demaydi, indamay qo'yib bolangiz u. Hech qachon unaqa demaydi, lekin bilib qo'yadi. Aytdi, dadam yolg'onchi deydi. Ichida. Va mana shu eng katta musibat. Keyin siz rostgo'ylik haqida ming marta va'z o'qing bolangizga, nasihat qiling, olmaydi. Chunki aytdik, amaliy suratda berilgan dars hech qachon esdan chiqmaydi. Salasatun la yukallimuhumullohu yawmal qiyama va la yanzuru ilayhim va la yuzakkihim va lahum azabun alim shayxun zanim va malikun kazzabun va a'ilun mustakbir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi, sahih Muslimdan bu hadis. 3 kishiga qiyomat kunida Alloh taolo gapirmaydi. Ularga qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular uchun alamli azob bor. Zinokor chol, yolg'onchi podshoh, mutakabbir kambag'al. Podshoh kimdan qo'rqib yolg'on gapiradi? Rost gapirishdan kim to'sadi uni? Uni rost gapi uchun hech kim muhokama qilmaydi. Endi podshoh bo'lib turib yolg'on gapiryaptimi? Alloh unga qaramaydi, gunohidan poklanmaydi, qiyomatda uchun alamli azob bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'rashgan. Mu'min odam baxil bo'lishi mumkinmi? Qodiyakum dedi payg'ambar. Bo'ladi ba'zida baxil. Mu'min odam qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Qodiyakum ba'zida bo'ladi, qo'rqoqligi ham tutadi. Ayakunu mu'minu kazzaban? Mu'min kazzob bo'ladimi deganda payg'ambarimiz yo'q degan. Yolg'onchi odam musulmon bo'la olmaydi. Bu narsani bolalarga yoshligidan o'rgatishlik kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda aytadilar: "Alaykum bis-sidq, fa inna as-sidqa yahdi ilal bir." Katta hadis, tarjimasini o'qib beraman. Rostgo'ylikni o'zingizga lozim tuting. Albatta rostgo'ylik yaxshilikka yetaklaydi. Yaxshilik jannatga yetaklaydi. Bir kishi rost gapirib, rostgo'ylikda davomiy bo'lib boraversa, u Allohning huzurida rostgo'ylardan deb yozib qo'yiladi. Doim rost gapiradi, doim rost gapiradi, Alloh rostgo'y deb yozib qo'yadi.
Yolg'onchilikdan ehtiyot bo'ling. Albatta yolg'onchilik gunohlarga boshlaydi. Albatta gunohlar jahannamga boshlaydi. Bir kishi yolg'on gapiradi, yolg'onchilikda davomli bo'lib boraversa, Allohning huzurida kazzoblardan deb yozib qo'yadi. Hech kim tug'ilibla rostgo'y bo'lib qolmaydi, hech kim tug'ilibla kazzob bo'lib qolmaydi. Sekin-sekinlik bilan bo'lgan bo'ladi bu narsa. Rostgo'ylik omonat. Yolg'onchilik xiyonat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan, Jami'u Sahirdan kaburat xiyanatan an tuhaddisa ahaka huwa laka bihi musaddiqun va anta lahu bihi kadibun. Rasululloh aytadilar, eng katta xiyonat nima u eng katta xiyonat? Eng katta yolg'on nima yolg'on? Birodaring seni so'zingga ishonib turgan vaqtida unga yolg'on gapirishing. Seni rost gapirayotdi deb ishonib turgan joyda bilib turib yolg'on gapirishing. Bu eng katta yolg'on. Bu yolg'on gapirayotgan odam, xiyonat qilayotgan odamchi o'zi his qiladi nima qilayotganligini. Tozasi nima degan oshna deydi. O tozasi mana shu zo'ri deydi. Lekin bu zo'ri bo'lmaydi. O'shchi yolg'on gapirsang ham, gapirmasang ham Alloh yozgan bo'lsa oladi. Shuning uchun qilayotgan tijoratlarga yolg'on aralashtirib, harom aralashtirib olmanglar savdogar ukalar, akalar. Unga berayotgan molingni aybi borligini bilasan, ammo mana shunisi tozasi deysan. Nuqsonini bilib turibsan. Xaridor ishondi, tozasini beryapti deb ishondi, lekin sen ishonib turgan joyda oldining. Bu xiyonatni kattasi. Rostgo'ylik omonatdir, yolg'on xiyonatdir. Yosh bolani kichkinaligidan rostgo'ylikni o'rgatishlik kerak. Rostgo'y bo'lishlikka sharoit yaratib berishlik kerak. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Sunan Abi Davud'dan bu hadis. Abdulloh ibn Umar aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biz uyimizda o'tirar ekan, onam meni chaqirib qoldi. Beki bir narsa beraman dedi. Yosh bola bu kishi, onasi chaqirdi, beki bir narsa beraman dedi. Payg'ambarimiz nima bermoqchisiz dedi. Bir dona xurmo beraman dedi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar, agar unga o'sha narsani bermaganingizda siz uchun bitta gunoh yozilgan bo'lar dedi. Beki bir narsa beraman deysiz. Bir narsa beraman, beki deysiz. Yo'q. Bir marta oldingiz qaytib kelmaydi. Muhaddis olimlardan Alloh rozi bo'lsin. Ana shu muhaddis olimlardan biri Madina Munavvaradan Basraga keldi. Bir odam bor ekan, payg'ambarimizdan bir hadisni bilar ekan. Piyodamida, tuyodamida o'sha minglagan kilometrni bosib bordi sahroda. Haligi odamni topib so'rab surishtirib, qarasa haligi odam etagini shunday qilib o'tdi, bir narsa solgandek qilib tuyasini mi, otini mi chaqiryapti, mah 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 deb. Hali etagini ko'targanini ko'rib, tuya yoki ot bir narsa bor deb keladi-da. Haligi odamni qilayotgan fe'lini ko'rib, bu odam yolg'onchi ekan deb orqasiga qarab hadisni eshitmasdan ketaverdi. Shunday qilib bizga hadis yig'ib bergan muhaddis olimlarimiz. Shu darajada elashgan, hayvonga yolg'on muomala qilayotgan odamni yolg'onchi degan. Endi odamlarga yolg'on gapirayotganlarni nima deyish kerak? Bu muhaddis birodarlar narigi mahalladan chiqmagan edi. Uzoq masofadan kelgan edi. Sahroni bosib kelgan edi. Hayvonni oldayotgan odamni ko'rib turib, bu odamni yolg'onchi deb ketyapti. Rostgo'y insonning qadr qiymati birodarlar pul bilan o'lchab bo'lmaydi. Ko'pchiligimiz ehtimol xabardor bo'lgan qissa, Rabboniy olimlardan bo'lgan Abdul Qodir Jiloniy rahmatullohi alayh. U kishi Rostgo'ylik haqida bir qissani rivoyat qilib beradi o'zi haqida. Juda ham bir ajib. U kishi aytadi: "Esimni tanibmanki, ishimni rostgo'ylikka qurgan edim. Bag'doddan Makkaga ilm talabida chiqdim. Onam menga nafaqam uchun, sarf-xarajatim uchun 40 dinor pul berdi. So'ngra hech qachon yolg'on gapirmayman deb va'da berdim. Onam shu va'dani mendan oldi. Hamadon yerlariga yetganimizda karvonimizga qaroqchilar hujum qilishdi. Qaroqchilardan biri kelib meni oldimga, nimang bor dedi? 40 dinorim bor dedi. Qaroqchi, bu esi yo'q shekilli deb o'tib ketaverdi. Chunki 40 dinor oltini bor odam aytmaydi hech qachon. 40 dinorim bor dedi, indamasdan o'tib ketdi. Buni kuzatib turgani bitta qaroqchi keldi-da, yana so'radi. Nimang bor dedi?
40 dinarım var dedi. Yetelap beni özünü kattasını aldı yolu vardı, harakçılarını kattası ya. Uyuyam sonra, ne miyim var dedi. 40 dinarım var dedi. Şimdi başlık, ve bala, ne yoruz yapırdın dedi. Men aytdim, onamga yolg'on gapirmaslikka va'da berganman. Va'damda turishim kerak dedi. Qaroqchilarni kattasi bu so'zdan dahshatga tushdi. Qichqirib yubordi. Kiyimlarini yirtib, "Sen yosh bola, onangga bergan va'dangni, onangga bergan ahdingni buzishdan qo'rqyapsanmi?" "Men Robbimga bergan ahdimni buzishdan qo'rqmayapman" u dedi. So'ngra qaroqchilar mana shu karvondan nimani tortib olishgan bo'lsa, hammasini qaytar berishlikka buyurdi. Bolaga qarab, "Men seni qo'lingda Allohga tavba qildim" dedi. Bu bola Orif Shayxul Islom Abdul Qodir Jiloniy bo'lib yetishdi. Qaroqchilar o'zini boshlig'iga qarab, "Sen bizni qaroqchilikda boshlig'imiz eding. Endi tavba qilishda ham bizni kattamiz bo'lasan" dedi. Qaroqchilarda hammasi tavbaga keldi. Bitta bolani rostgo'yligi tufayli. Shuni siz ha domla hozirgi zamonda deb turib nima qilamiz darrov? Odamlar bilan bo'lgan rostgo'ylik kishini Alloh bilan bo'ladigan rostgo'ylikka olib keladi. O'zingiz bilan rostgo'y bo'lasiz, odamlar bilan rostgo'y bo'lasiz, shundan keyin Alloh bilan ham rostgo'ylardan bo'lasiz. Qarang, rostgo'ylikning samarasi yosh bola butun boshli qaroqchilar xudosini insobga kelishiga sabab bo'ldi. Shuning uchun ota ko'chadan charchab kelar ekan, farzandini so'zini eshitgani uni qilgan ishlarini bir taftish qilgani, muhokama qilgani erikmasin. Chunki ko'chadagi ishidan ko'ra mana shu ish zararroq. Teshirsin, kuzatsin, ta'qib qilsin, sabr qilsin. Mana shu narsaning mevasi juda ham shirin bo'ladi keyinchalik. Kishi o'zini farzandini baxtsizligi bilan baxtsiz bo'ladi. Farzandlarini baxti bilan baxtli bo'ladi. Bolam chaqamda yuribmiz deymiz. Kishi o'zi hamma yo'g'i zo'r bo'lishi mumkin, lekin farzandi noqobil bo'ladigan bo'lsa hech qachon bu odam saodatli bo'lmaydi. Sizni baxtli qiladigan farzandingizning baxti. Sizni baxtsiz qiladigan farzandingizning baxtsizligi. Shuning uchun birodarlar, mana bugundan boshlab uyga borib, mana shu bolalarimizni yolg'on so'ziga agar bor bo'lsa, diqqat qilaylik. Surishtiraylik, erikmaylik. Bundan ko'ra muhim ishimiz yo'q, birodarlar. Mana endi uylangan, farzandli bo'lganlar eshitganimizga bugundan amal qilaylik. Endi kim agar uylanmagan bo'lsa hali yoki farzand ko'rmagan bo'lsa, inshaalloh mana shunday bir islomiy tarbiya bilan tarbiya qilaman degan niyatni qilsin. Birodarlar, yolg'onchilik kishini musulmonlikdan chiqaradigan kasallardir. Avvalambor o'zimiz yolg'onchi bo'lmaylik. Bugunga olib ketadigan narsalar, bolangizga bergan va'dangizni bajaring. Bolangizga yolg'onni o'zingiz gapirmang. Shunda bola tirik ibratni ko'rganda ergashligi oson bo'ladi.